Hayır, yaş nakşilerimizi etkan nakşiden neyini et kıldınız? Oy program başlanmay uduqtırıvatsızға sual sorab. Onda uduqtırdığınız sualını emas qo'y. Meni demek bo'lganim shu nakşini anglagandan keyingi ta'siratınız demekçi. Rastiyatni qilsam bu naqshni anglagandan keyin men hozirgi davrimizga yoshlarniki izlanish, tirish ro'yini his qildim. Demisimi avtonom rayonimizning adabiyot san'at ishlari davrning qadimiga egib taraqqiy qilayotgan bugungi kunda biz yoshlarning raqobat engiga ishonchiga jushqunlik ro'yiga sal qarsak bo'lmaydi. Masalan, shu yuqorqidek ham zamonaviylik birlashtirilgan, an'anaviylik birlashtirilgan naqshlarni anglaganimizda biz naytini tabiiy yoshlarimizga qo'l qo'ymay turamaymiz ham ularga ofirin aytmay turamaymiz. To'g'ri deysiz. Bizning şeklimizmi gel mana şuna tirishgan yoshlarımızın chaqnishi uchun hazırlangan. Perva